obod mahalla. Insonlar hayotini yanada farovonlashtirsa, mahallalar ko'rkini tubdan o'zgartirmoqda. Dasturlarimiz davomida poytaxtimizdagi mahallalar holati bo'yicha qator tanqidiy tahliliy lavhalar berib boryapmiz. Ushbu maskanlarda ishchi guruhlar faoliyati yo'lga qo'yilib, har bir muammo o'z joyida o'rganilyapti. Odamlarni o'ylantirayotgan masalalarga yechim topilmoqda. Bugun mamlakatimizda fuqarolarning uy-joy sharoiti tubdan yaxshilanayotgani, shahar va qishloqlarimizda yangi turar joylar qurish sur'ati va ko'lami jadallik bilan kengayib borayotganiga barchamiz guvohmiz. Mazkur yo'nalishdagi o'zgarishlar insonlarning hayotdan roziligi hamda ertangi kuniga ishonchini mustahkamlashga sezilarli ta'sir ko'rsatyapti. Shu bilan bir paytda prezidentimizning virtual qabulxonasi va xalq qabulxonalariga kelib tushayotgan murojaatlar, hududlarda o'tkazilayotgan sayyor qabullar natijalarini har tomonlama tahlil asnosida ijtimoiy himoyaga muhtoj qatlamlar, jumladan uy-joyga muhtoj nogironligi bo'lgan, mehnatga layoqatlilik darajasi cheklangan insonlarni manzilli qo'llab-quvvatlashga doir amaliy ishlarni tizimli yo'lga qo'yish va yanada kuchaytirish zarurligi ma'lum bo'lmoqda. Aniq raqamlarga murojaat qilsak, bugungi kunga qadar prezidentimizning virtual va xalq qabulxonalariga 2,077,860 murojaat kelib tushgan bo'lsa, shundan 238,000 dan ziyod murojaat aynan uy-joy masalasida. Hududlar orasida barcha masaladagi eng ko'p 347,867 murojaat. Jami murojaatlarning 16,7% Toshkent shahridan kelib tushgan va ularning 36,343-tasida poytaxt aholisi o'zini va oilasini uy-joy bilan ta'minlashda amaliy yordam so'ragan. Boshqacha aytganda, Toshkent shahridan yo'llanayotgan murojaatlarning 10,4%ini aynan shu masala tashkil qiladi. Bu jihatlar mamlakatimiz rahbari topshirig'i asosida tuzilgan respublika ishchi guruhining obod mahalla dasturi doirasida Toshkent shahridagi o'rganishlari davomida ham o'z isbotini topdi. Bu muammolarni kompleks hal qilish maqsadida bugun poytaxt tumanlarining deyarli barchasida ko'p qavatli 30 uy-joy va 12 hovli qurilishi boshlandi. So'nggi o'rganishlar qurilayotgan bu uy-joylar bilan shu masaladagi mavjud muammolarni to'la bartaraf etish imkoni yo'qligini ko'rsatdi. Shu bois Sergeli tumanidagi Choshtepa mahalla fuqarolar yig'ini hududidan yana 30 gektar yer maydoni ajratildi. Bu yerda zamonaviy tipdagi yana qo'shimcha 7 qavatli 60 uy-joy qurilishi boshlandi. Ushbu uylarning har birida 70 xonadon bo'lib, bu bilan jami 4000 dan ziyod oilalar o'zining muqim boshpanasiga ega bo'ladi. Kuni kecha uy-joy masalasida prezident virtual va xalq qabulxonalarga murojaat qilgan, o'ta og'ir va murakkab sharoitlarda yashayotgan respublika ishchi guruhining obod mahalla dasturi doirasida uyma-uy yurib o'rganishlari davomida aniqlangan holatlar bo'yicha nogironligi bo'lgan ijtimoiy himoyaga muhtoj oilalar vakillaridan bir guruh yangi uy-joylar loyihasi bilan tanishtirildi. Mutasaddilarning turmushning og'ir va mashaqqatli zarblarga uchrab, har qanday holatda ham ertangi kunga umid va ishonch bilan yashab kelayotgan bu insonlar bilan bir piyola choy ustidagi suhbati tez orada barpo qilinadigan massiv o'rnida qurilish maydonining o'zida tashkil qilindi. Bunday ochiq samimiy muloqot kuni kecha ko'chada qolib, ijara-majara sarson yurgan yoki tor va eski xonadonlarda siqilib kun kechirayotgan insonlarning ko'nglini tog'day ko'tarib yubordi. Bugun avtobusga o'tirmasdan oldin e'lon qilishdi. Sizlarni yangi uy-joy majmuasi bilan tanishtirgan olib boryapmiz. Uyga birinchi qoziq qoqiladi. Uy-joylarni ko'rib kelasizlar degan xushxabarni aytishdi. Shunda men butun hammaga qaradim-da. Shu xalqimizdan, ayollarimizdan, nogironliklari bor, ehtiyojmand oilalar, qiynalgan oilalar, ayollarini, onalarini, ko'zlaridagi yoshlarini, bo'g'izlariga narsa tiqilib, nima deyishgan lol bo'lib qolishganini ko'rib, shunaqa hayajonlandim. O'zbekiston Respublikasining prezidenti Shavkat Mirziyoyevga kattakon rahmatlarimizni aytamiz, farzandlarimizni o'ylab, oilamizni o'ylab. Shunchalik yaxshi narsalarni amalga oshirib berdingiz. Bu jarayonda uy-joylar bilan birga hududda zamonaviy sport maydonchasi, bolalar o'yingohlari, maktabgacha va umumiy o'rta ta'lim muassasalari, tibbiyot bo'limi, dam olish maskani, kutubxona, maishiy xizmat ko'rsatish majmualari bunyod etiladi. Mazkur binolarni qurishda qurilish uslubida biroz noodatiy yo'nalish ham kiritilmoqda. Ushbu binolar tez muddatda sifatli va mustahkam qilib barpo etiladi. Quruvchi muhandislar uchun shu yerning o'zida xuddi uydagi kabi barcha shart-sharoit yaratib berilgan. Eng muhimi bu bilan og'ir va murakkab sharoitlarda tishini tishiga qo'yib ilojsizlikdan kun kechirayotgan, har kuni har lahza hayotdan mo'jiza kutib yashayotgan minglab insonlar, minglab oilalarning eng katta hayotiy muammosiga yechim topiladi. Bir insonning uyli, joyli, vatanli bo'lishi nafaqat uning, balki oilasining ham hayotini tubdan o'zgartirib yuborishi ayni haqiqat. Mana uy beramiz deganda agar ishonsangiz ertib kech uxlaganim yo'q. Xursandchilik bilan keldim. Juda ham xursandman. Ming rahmat. Mutasaddilarning ma'lum qilishicha, joriy yil oxiriga qadar 7 qavatli 30 uy-joy qurilib, egalariga topshiriladi. Keyingi yil bu massivda yana shuncha uy-joy barpo etiladi.
Республика ishchi guruhining o'rganishlari jarayonida aniqlangan kamchiliklarni bartaraf etish borasida Chilonzor tumanida ham muayyan ishlar amalga oshirilib, qisqa fursat ichida mazkur masalalar ijobiy yechimini topa boshladi. Xususan Beshyog'och mahallasi Furqat Berk ko'chasi 126-xonadonda yashovchi Zulfiya Avezova kadastr hujjatlarini ololmayotgani yuzasidan yordam so'ragan bo'lib, ushbu murojaatni 2-sektor rahbari o'rganib chiqdi va muammo hal bo'ldi. Hokimiyatdan kelishdi, mana kadastrdan kelishdi, kadastrimizni qilib berdi. Necha yillardan beri qilinmayapti o'zi kadastr ham. Furqat ko'chasidagi 173 uy 1 xonadonda istiqomat qiluvchi Lyudmila Bayeva ham o'zini qiynayotgan masala bo'yicha ko'mak so'ragan. Gap shundaki, uning turmush o'rtog'i tibbiy muolajaga muhtoj edi. Komissiya, которые у нас были, к нам пришли. Все, где какие недочеты были, все нам помогли, все переделали. Спасибо большое, что не забываете. Вот пенсионеры в трудную минуту, в любой момент можем обратиться. И люди, и наш Махалинский комитет нам помогает во всем. Пойтахтнинг хоқ-марказида жойлашган Катта Олмазор махалласида ҳам бир қатор камчилик ва нуқсонлар аниқланган эди. Масалан, 9-авининг том қисмидан тортиб, лифтгача таъмирталиб аҳволга келиб қолган. Ушбу муаммолар тезда бартараф этилди. Уйнинг кириш йўлаклари, том қисми таъмирдан чиқ Фрамуга ойналар yangilandi. Chilonzor tumanidan oqib o'tuvchi Anhor Borjar kanallari bo'yicha ham tegishli ishlar amalga oshirilmoqda. Jumladan Baynal Minal ko'chasida mana hozir demak yo'l yuzi demak asfalt qilinib, odamlarga o'tish yo'laklari yaratilib, chiroyli bir go'shaga aylantirilmoqda. Bundan tashqari Borjar kanalida o'sha ishchi guruh tomonidan tashkillashtirilgan tegishli texnikalarni jalb qilgan holda 4 sektor rahbari o'sha Borjar kanali bo'yini bu yerda ham tozalash ishlari, obodonlashtirish ishlari, o'sha Borjar kanali relfini hisobga olgan holda demak, o'sha sanitar zonani ochish choralari ko'rilmoqda. Avvalgi lavhalarimiz orqali ko'tarma mahallasidagi foydalanilmayotgan bino haqida so'z ochgandik. 3-sektor hududidagi mazkur bino buzib tashlanib, o'rniga sport majmuasi barpo etilishi loyihalashtirildi. Bir necha hafta ilgari Naqqoshlik mahallasidagi turar joy binosining ayanchli ahvoli ko'rsatilganda ko'pchilik hayron qolgan edi. Oradan o'tgan qisqa vaqt kamchiliklarni bartaraf etish uchun yetarli bo'ldi. Mana yana o'sha uy oldidamiz. Ko'rib turibsizki, bino ta'mirdan chiqarilgan, chirigan romlar zamonaviyga almashtirilgan. Tabiiyki aholi ham sa'y harakatlardan mamnun. Tumanning Katta Do'mburobod mahallasidagi kamchiliklar ham esingizda bo'lsa kerak. Xususan mahalladagi 13-2 uy ayanchli ko'rinishda edi. Uning darvozasi yangisiga almashtirilib, ta'mirlash ishlari olib borildi. Qolaversa, boshqa nuqsonlar ham tuzatilmoqda. 4-sektorga qarashli Kichik Xirmon tepa mahallasidagi 25 uyning kanalizatsiya quvuridan toshayotgan oqova suv turli muammolarga sabab bo'lar edi. O'rganishlar natijasida muammo sababi aniqlandi va quvur yangisiga almashtirildi. Tasvirga olish jarayonida yerto'la quruq ekanligiga o'zimiz guvoh bo'ldik. O'tgan fursat ichida 16-ko'p qavatli uyning fasadi ham ta'mirlandi. Ayni paytda 26-uyning yo'laklarida ta'mirlash ishlari amalga oshirilmoqda. Bu yerdagi noqonuniy qurilmalar ham olib tashlandi. Uy oldidagi maydon obodonlashtirildi. Kelgusida bu yerda bolalar maydonchasi va avtomobil turar joyi barpo etiladi. Bundan tashqari yana boshqa mahallalarimizda ham shunaqa joylar aniqlanadi. Ya'ni chiqindilar yig'ilib qolgan holatlar, keyin domlarning oldida ozgina qarovsiz qolgan daraxtlar, shunaqa holatlar ham aniqlanadi. Hozirgi kunda barchasi bartaraf qilindi. Ishchi guruh tomonidan aniqlangan kamchiliklarimizni biz hozir hammasini bartaraf qilish yuzasidan yo'l xaritasi tuzib olganmiz. Ushbu yo'l xaritasi asosida reja bilan birma-bir bartaraf qilib ketilyapti. Tasvirga olish ishlarini 4-uydan davom ettiramiz. 150-xonadonda yashovchi Halima Akbarova 8 yildan beri insultga chalingan singlisini parvarishlab kelmoqda. Ishchi guruh o'rganganida Alfiya Slamidiya Uchtepa tumanida doimiy ro'yxatda turishi va Chilonzor tumanida ro'yxatdan o'tib pasport olishda muammoga duch kelayotganini ma'lum qilgan edik. Qisqa fursat ichida Alfiya Slamidiya tibbiy ko'rikdan o'tkazilib, unga zarur muolajalar belgilandi. Shuningdek, Chilonzor tumanida doimiy ro'yxatdan o'tkazildi. Что сейчас инвалидность получила второй группы. Пенсия. Новый паспорт и будет уже получать пенсию. Ijodiy guruhimiz poytaxtimizda olib borilgan keng ko'lamli o'rganishlar davomida aniqlangan muammo va kamchiliklar qanday bartaraf etilayotganini kuzatishda davom etadi.